Og'zidan emas, oshqozondan ham keladi aroqni hidi, og'zini joyiga choygani bilan da. Qashqadaryoning qayerida, rostini ayting, hozir aytaman. Assalomu alaykum, qadrdonlarim, o'zimni mehribonlarim, uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlar. Nima gap endi? Как будто shumbolaga o'xshab kirib keldingiz. Assalomu alaykum deb kiradi-ku. Davlida. Ha, o'zimni yaqinlarim. Nima gap o'zlaringda, qora ko'zlaringda? Kibr o'z, man kibr yoqganman, mana kibr deb yozibdi, mana WW kibr xonim o'zi. Va alaykum assalom. Do'stim, qalaysiz? Kibixay. Sizni anaqa nekingizni e'tibor Kibixay, man o'ylay. Anaqa deyish kerak. Shu desanglar. Asiya? Ha. Boyaniki ikkita termiz. Baqirma menga. Efirimga kirgan ikkita termiz. Boya gapirib keladi. Qayerdan bilay ularni? Kim bo'lsa o'sha. Ha. Bittasi 30ga kirgan. Endi ular ham fanatchalarda endi. Ha, deb mayli deb bitta-bitta rasm tushib qo'yavermaysizmi endi? Ne? Bitta bo'lsin drakon. Drakonimga Oho, ana. O'ziz Drakonga emas, donatorga gap otyapti bu yerdagilar. O'zizdan bo'lsin, esa ketdim. Drakonga gap tashlamanglar, ey. Куда luk-luk? Tuf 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 tuf. Muncha chiroyli bu qiz, ey, ko'z tegmasin. Tuf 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 tuf. Savolimga javob bermadi. Ekranga tipirolmayman endi, xafa bo'lmanglar. Chaqirsamiz. Куда luk-luk? Ey, dod. Shunaqa aytardik Qashqadaryoda. Bironta biron joyga ketsa куда luk-luk Asiya, Asiya. Da, mayli, yaxshi o'tiring. Efiringizga omad. Ali Mayli, yaxshi.